Biz her gün yol hareketi iştirakçısı aylanamız. Kimdir yolcu, kimdir piyoda sıfatı da yollarda hareketini amalga oshiradi albatta. Lekin bu jarayonda yollardagi har bir yol hareketi belgisiga amal qilishimiz lazım. Lekin ayrim hollarda nafaqat haydovchilar, balki piyodalar ham bu belgilarga amal qilmaslik holatlari kuzatilmoqda. Biz ayni paytda bunday befarqlik jarayonlariga e'tibor qaratmoqchimiz. Yo'lning piyodalar uchun maxsus belgilanmagan joydan o'tishlari nafaqat o'zlarini, balki boshqa harakat ishtirokchilarining ham hayotlariga jiddiy xavf tug'dirishi mumkin. Bu haqda misollarga to'xtalishga hojat yo'q. Har birimiz o'z xatti-harakatimizga e'tibor bo'lsak va yo'l harakati qoidalariga amal qilsakgina bu kabi noxush holatlarning oldini olishga erishamiz albatta. E'tibor qilsangiz, yo'lning istalgan joydan kesib o'tayotgan piyoda haydovchilarga po'pisa qilib qo'yadi va ba'zilari avtomashinalar to'xtab, ularni o'tkazib yuborishini ham talab qiladi hatto. Xuddiki yo'lning belgilanmagan joydan kesib o'tayotgan piyodaga yo'l bermasdan haydovchilar qoidabuzarlik sodir etayotgandek. Har doim haydovchilarni qo'pollik va e'tiborsizlikda ayblash odat bo'lib qolgan xalqimizga, ammo piyoda sifatida o'zlari madaniyatlarini qay darajada namoyon qilmoqdalar. Agarda mana shu holatlarning birida haydovchi tug'layotgan to'siq va noqulayliklar oqibatida piyodani urib yuborsa, piyoda jabrlanuvchi-yu, o'zi uchun belgilangan yo'ldan bemalol harakatlanib qo'ygan haydovchi aybdor. Yo'llarda harakat chog'ida kimlargadir o'zi sodir qilayotgan qoidabuzarligi sezilmas balki yoki o'z hayotini qanchalik xatarga qo'yayotganligini anglamas ham. Biroq shuni unutmaslik lozimki, tartibga soluvchi chiroq va piyodalar o'tish yo'lakchalari shunchaki yo'llarni bezab turish uchun o'rnatilmagan. Ular haydovchi va piyodalar harakat chog'ida bir-birlarga xavf tug'dirmasliklari hamda yo'llarda tartibni saqlash, bu orqali inson hayotini asrash maqsadida o'rnatilgan. Shunday ekan, hurmatli piyodalar, yo'llarda harakatlanish chog'ida qoidalarga to'liq amal qiling va o'zingiz hamda atrofingizdagilarning hayotini tahlikaga qo'ymang. Zero viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan doimiy ravishda olib borilayotgan targ'ibot va tushuntirish tadbirlari ko'rish va kuzatish orqali o'z xatolaringizni anglashingiz hamda o'z vaqtida ko'ngilsizliklarning oldini olishingizni maqsad qilgan. Shu o'rinda aniq raqamlarga to'xtalamiz. Shu yilning o'tgan 2 oy mobaynida piyodalar bilan bog'liq 10dan ortiq yo'l transport hodisalari sodir bo'lgan. Bu esa bugungacha ro'y bergan viloyat hududida sodir etilgan yo'l transport hodisalarining 44% tashkil etadi. Bu yaxshi ko'rsatkich emas albatta. Buning oldini olish uchun, boshqalar va o'zimizning hayotimizni saqlash uchun esa yo'llarda harakat ishtirokchisi bo'lgan paytimizda yo'l harakati belgilariga qat'iy amal qilishimiz shart.